Jamiyatda shunday insonlar borki, o'z hayotini butunlay sevimli kasbiga bag'ishlaydi. Shunday odamlardan biri 91 yoshli amerikalik Luis Kobbs. U yo'l transport xodimi sifatida 41 yil xizmat qildi. Mahalliy aholi uning nafaqaga chiqishi munosabati bilan Luisga hurmat bildirdi. Luis Kobbs o'z hayotini sevimli kasbiga bag'ishlagan sanoqli insonlardan. U 91 yoshida endi nafaqaga chiqdi. Qariya maktab o'quvchilariga yo'lni xavfsiz kesib o'tishlar uchun yo'l transport xodimi sifatida 41 yil xizmat qildi. Luis mahalliy aholining o'ziga xos haytikosiga aylanib qolgan. Ba'zilar uning pensiyaga chiqayotganidan biroz mayus. Bugun uning oilasi, do'stlari va keng jamoatchilik mahalliy qahramonga hurmat bajo keltirdi. Ularning aytishicha, maktablar yonida turadigan yo'l transport xodimlarining mehnati juda ahamiyatli. Ular o'quvchilarga yo'lni xavfsiz kesib o'tishni o'rgatish barobarida haydovchilarni doim ogohlikka chaqirib turadi. Bugun barcha Luisning beminnat xizmatiga rahmat aytmoqda. Ushbu mutasaddining aytishicha, u 41 yil ichida biron marta ham kasalman, ishga chiqa olmayman demagan ekan. O'lkada 24 yanvar rasman Luis Kobbs kuni deb e'lon qilindi. Garchi u o'z kasbini jonidan yaxshi ko'rsa-da, endi ushbu mas'uliyatli vazifani boshqa xodimga topshirish kerak.